element nima element bu element so'zini ma'nosi tarkibiy qism degan ma'noni bildiradi tarkibiy qism elementni o'ziga ta'rif beradigan bo'lsak agar atomlarning muayyan turi deb aytiladi atomlarning muayyan turi demak davriy sistemada biz elementlarni ko'rishimiz mumkin ushbu davriy sistema demak bu davriy sistemada biz bir yuz o'n sakkizta elementni ko'rib turibmiz ushbu bir yuz o'n sakkizta element bir yuz o'n sakkiz xil atomlarni turi har bir elementni demak bir necha xil atomlari bo'lishi mumkin masalan ushbu vodorod elementini mana bu vodorod elementini demak proti degan atom bo'lishi mumkin deyteriy degan atom bo'lishi mumkin yoki treti degan atom bo'lishi mumkin uch xil atomi bor ushbu elementda va kislorodni ham xuddi shunday bir necha xil atomlari bor har bitta element demak bir necha xil atomlarga ega yoki bitta atomga ega eng kamida bitta atomga ega ko'pi bilan bir necha xil atomlarga ega demak element bu atomlarning muayyan turi aytaylik mana bu uchta atom vodorod turiga kiradi yoki kislorodni o'n olti o'n yetti atomlari bor o'n olti massali atomi va o'n yetti massali atomi bor ushbu ikkita kislorod atomi ham kislorod turiga kiradi atomlarning muayyan turi degani mana shu narsa atomlar bor va atomlarni sinf sinf qilib ajratib chiqamiz ya'ni kislorodni atomlarini biz kisloroddan iborat bo'lsa massasi qanday bo'lishidan qat'iy nazar u o'n sakkiz bo'ladimi o'n yetti bo'ladimi o'n olti bo'ladimi hammasini biz kislorod turiga kirgizamiz vodorod ham xuddi shunday deterimi protimreimi bular ham massasi bilan farq qiladi netei ikki proti bir treti uch massalari necha bo'lishidan qat'iy nazar vodorod turiga kiradi bular chunki vodorod elementini atomlari bular xuddi shunday masalan aytaylik temirda yoki bo'lmasam aytaylik xlorda yoki bo'lmasam bromda bularni barchasida bir necha xil atomlar bor va ushbu atomlar bitta turga o'sha xlor turiga yoki brom turiga kiradigan atomlar masalan xlor turiga kiradigan atomlar xlor o'ttiz yetti xlor o'ttiz besh ushbu ikkita atom ham demak xlor turiga kiradi o'shaning uchun element bu atomlarning muayyan turi deb aytiladi biz o'tgan darsimizda zarrachalar mavzusini o'tganimizda tabiatda atomlar molekula va ionlar uchraydi degandik element bu o'sha atomlarni sinflarga turlarga ajratib chiqadi 118 xil element demak 118 xil atomlarning turi Atomlarning o'zini soni 118 yuz ko'p bo'ladi chunki har bir xil elementni ko'rib turmiz, bir necha xil atomlardan iborat bo'lyapti o'shaning uchun so'ralganda atomlarning soni ko'pmi yoki elementlarning soni ko'pmi deb so'ralganda atomlarning soni ko'p deb javob berish kerak chunki ko'rib turmiz, har bitta elementni bir necha xil atomlari bor va shuning uchun ham atomlarning muayyan bir turi element deb aytiladi demak masalan biz kimyoviy formula yozamiz shu paytgacha kimyoviy formula yozmagan edik masalan mana bu suvni kimyoviy formulasi ushbu suvni molekulasida bu molekulada ko'rib turibmizki demak vodorod atomi bor vodorodni qaysi atom bu protia atomi. proti atomi bu qaysi elementga tegishli vodorod elementiga tegishli endi suvni boshqacha xil molekulasi ham bo'lishi mumkin masalan d 2 o bunda ham demak vodorod bor faqat bu vodorodni qaysi atom bu endi boshqa atomi bu dyteriy atomi lekin bu ham vodorod elementiga tegishli yoki suvni boshqa bir yana bir molekulasi bu t 2 o ya'ni endi bu yerdagi vodorodni atomi bu tреtiy atomi Uchalasi ham vodorod baribir faqat atomlar farq qiladi bir biridan element deb qarasak bitta element bu ham vodorod elementi bu ham vodorod elementi bu ham vodorod elementi faqat massalari bar bir biridan farq qiladigan atomlar atom sifatidan qarasak farq qiladi buni massasi bir buni massasi ikki buni massasi uch demak atomlarni bitta sinfga kirgizsak bu element bo'ladi masalan mana shu yerdagi uch xil atomni treiyni deyterini va protini bitta vodorod sinfiga turiga kirgizamiz demak ismlarini yozib qo'yaman h bir bu proti demak d ikki bu deteri t uch bu treti treti demak bular atomlar bular uchalasi ham vodorod elementi element jihatdan vodorod o'ylaymanki element, element sizga tushunarli bo'ldi agarda qaysidir bir termin yoki qaysidir bir so'z tushunarsiz bo'lib qolgan bo'lsa bundan hech tushkunlikka tushmang keyingi mavzularda bular yana takrorlanadi va bu tushunchalar qaytib keladi shu sababli demak elementni o'zini nima ekanligi haqida tushunchaga ega bo'lgan bo'lsangiz bu mavzu uchun yetarli